Assalomu alaykum. Mana bir qavatli posmamiz tayyor bo'ldi. Kalet-kachalari, katta qanotlari, lislari bir uchli listda bo'lgan, profillari 6x4 da bo'lgan. Manzilimiz Qumtepa tomoniga bo'ladi. Paytlariga nirjaveka bo'ladi, paytlariga va oylariga nirjaveka bo'lgan joylarini ham ko'rsatamiz sizlarga. Kraskasi muchli fasonda bo'lgan. Razmerlari N3, bo'yi 3,5. Aytgan fasonlarga yasab berilaveradi. Bir qavat fasonimiz bu. Assalomu alaykum. Mana akalar, germetika bo'lgan joylari mana orqa oldida germetika bo'ladi mana. Germetikalar bo'ladi aka mana. Bu 1.3 ta bo'lgan. Bir qavatli darvozamiz akalar. Yana o'tib lazer fasondan bu ham akalar. Nirjavekalar yopishtiriladi uni oylariga, bunaqalariga akalar. Ishlar yostiq fasonga o'xshagan fasonimiz aka. Mana bu kalitga jarayonlari akalar mana. Bir qavat bo'ladi.